Endi inson dunyoda yashar ekan, albatta ustiga bir musibatlar keladi, qiyinchiliklar, mashaqqatlar. Mana shunday holatda inson o'zini yo'qotib qo'yadi. Isrof tushib, bodirab qoladi. Mana shunday holda nima ish qilish kerakligini bilmay qoladi. Ammo mo'min mana shunday holatda Robbisi tomonidan yuboriladigan sakinatga ega bo'ladi, u xotirjam bo'ladi. Mana shunday bir mashaqqat, qo'rquv, xavotir, vahima kelgan paytda mo'min banda Allohga qanchalar yaqin bo'lsa, islomida, iymonida qanchalar mustaqim bo'lsa, taqvosida qanchalar mustahkam bo'ladigan bo'lsa, shunga yarasha Alloh taolo unga sakinatni tushiradi. Xotirjam bo'ladi. Kim aytgani bo'ladi deydi? Alloh aytgani bo'ladi deydi. Hammani boshini qo'tirib qo'ygan, hayron qoldirgan, aqllarni qulflab qo'yadigan balolar, musibat kelganda, musibatlar kelganda Alloh o'zini mana shunday taqvoli mo'min bandasini qalbiga sakinatni tushiradi. Ana shu sakinat sababli mo'min xotirjam turadi, dovdirab qolmaydi. Mana Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hijrat kunini eslaylik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 10 dan ortiq sababni qilib eson-omon Madinaga yetib olishligi uchun 10 dan ortiq sababni qildilar, g'orda o'tiribdilar. Lekin bu sabablarni bittasi ham foyda qilmadi. Quraysh o'sha g'orda oldiga bordi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ularni oyoqlarini ko'rib turishar edi. Shunda Abu Bakr Siddiq xavotirga tushdi, yig'ladi. Nimaga yig'layapsiz ey Abu Bakr? Ya Rasululloh, agar engishib bittasi oyog'ini tagiga qaraganida bizni ko'rib qolar edi. Payg'ambarimiz nima dedilar? Mana Alloh tomonidan tushirilgan sakinatki, iz yaqulu li sohibihi la tahzan innalloha ma'ana. O'shanda o'zining sohibiga aytgan edi, mahzun bo'lmang, zero Alloh biz bilan birgadir. Mana haqiqatan qo'rquv holati, xavotir. 10 ta odammi, 20 ta odammi mushriklar chiqib g'orni oldiga kelishdi. Izlar shu g'orga kirib ketayotganligini ko'rishdi. Lekin bittasi engashib qaramadi. Mana shunday bir xatarli holatda qalbida sakinati bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zini hamrohini nima qilyaptilar? Tinchityaptilar. Xotirjam bo'ling. Ma zannuka ya Abu Bakr bi ithnayn Allohu salisuhuma. Uchinchi she'riga Alloh bo'lgan ikkita odam haqida qanday gumondasiz ey Abu Bakr? Ana sakinat. Qanday kuni? Hunayn kuni, Hudaybiya kunlari. Bularni bari musulmonlar uchun mashaqqatli, iztirobli, qo'rquvli kunlar edi, shiddatli kunlar edi. Alloh hammamizni o'zini ofiyatda saqlasin, lekin bandamiz boshimizda har xil kunlar bor. Mabodo mana shunday bir mashaqqatli, qo'rquvli kunlar kelib qoladigan bo'lsa, agar biz mo'min bo'ladigan bo'lsak, chinakam mo'min bo'ladigan bo'lsak, Alloh tomonidan albatta sakinat keladi. Qalbimiz xotirjam bo'ladi. Birodarlar, biz namoz haqidagi ilmni bir o'rganamiz, bo'ldi. U o'zgarmaydigan ilm. Sarf, nahv, arab tili grammatikasini o'rganamiz, bo'ldi. Qiyomatgacha bir xil turadi. Ro'zani fiqhini o'rgandik, zakotni fiqhini o'rgandik, tamom. Bu o'zgarmay bir xil turadi. Ammo birodarlar, nafs tarbiyasi, qalb tarbiyasini ilmi juda ham muhim. Chunki qalb bir xil turmaydi hech qachon. Doim nima bo'lib turadi? O'zgarib turadi. O'zichi bu nafs tarbiyasi bilan, qalb tarbiyasi bilan jiddiy shug'ullanaman degan odamga juda ham oson retsepti bor. Nafs xohlayotgan narsani qilmaysiz, xohlamayotgan narsani qildirasiz. Bo'ldi. Nafs nima deyapti hozir? 8 rakatdan keyin. Ha, endi bunday ketadan shunday ushlasangiz, o'lib qolmaydi. Bir joyi uzilib tushmaydi. Endi o'sha kekirtadan usha olmagan, nafsini gapiga kirgan odam shattirib chiqib ketaveradi. Lekin urushmayapmiz. Kelganlarga rahmat, 8 rakatga bo'lsa ham. Kecha ham aytdim bu narsani. Faqat endi o'sha 8 rakatga loyiq ekansizlar, u yog'iga tura olmayapsizlar. Endi 20 rakat turganlar shunga loyiq bo'lganligi uchun turibmiz emas, yo'q. Alloh bizni shu yerga turgizib qo'yapti. Alloh shu yerda turadigan quvvatni beryapti, sakinatni beryapti, turibmiz. Tushundinglarmi ukalar? Nafsni tarbiyasini formulasi juda ham oson. Agar ikki og'iz gap bilan gapirish kerak bo'lsa, u xohlayotgan ishni qilmaysiz, xohlamayotgan ishga majbur qilasiz. Bo'ldi. Bir kun qiynalasiz, 2 kun olgan nafsingiz bilan, 3 kun olishasiz shayton bilan, keyin nafs ko'nikib qoladi. To'g'rimi, sigaret tashlagan akalar? 3 kun 4 kun qiynalgansizlar, keyin nima bo'ldi? Ana shu sakinat birodarlar. Bizni Allohga bo'lgan iymonimiz, ixlosimiz va istiqomamizga bog'liq bo'ladi. Shuni unutmaslik kerak. Qanchalar Alloh yaxshi ko'rgan taqvoli banda bo'lasiz, shu sakinat shuncha ko'proq tushadi sizga. U sakinat kimga beriladi? Rohatli, yengil, oson kunlarida Allohni tanigan mo'minlarga. Yengil, farog'atli kunlarda Allohni tanigan bandalar, bunaqa bandalarning ustiga mashaqqat kelsa, shu kunlarda Alloh taolo ularni taniydi, biz aytayotgan sakinatni beradi. Hadis sharifda aytilganidek, yengil kunlaringda Allohni tanigin, yengil kunlaringda Allohni tanigin, yaxshi kunlaringda, mashaqqatli qiyin kunlaringda Alloh seni taniydi.